السلام عليكم بچگه بیوت چیز که دور ویدیو درس لرمز دوام ایتاد ده نا اولینگ درس مدده بس کچکی نبر قروت اپ قلیوت کن ایتیگ خوش مدده ممکن یعنی اید قلا دیگن قسمه بار بونه فقط اینه یوزر نه اید قلا دیگن قسمه نه بجاره قوگن ایتیگ خب شو ویدیو درس مدده بولسه دیلیت بلن اپدیت قلیش قسمه نخم دوگالیت ده بتفصیل برو چکمز Bu üçün nima qilaman? Hop, hozir bizda app view faylimizda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda add user funksiya yozilgan. Hop, add user qismi bor. Endi biz delete user qismini qilib chiqamiz. Hop. Mana bu yerga yozaman. Delete user qilaman. Delete user. Oddiygina Constante function delete user degan bir funksiya qilaman. Constante function deyman, funksiya nomi. Delete user deyman, error function qilamiz, barobar. Hop. Unga qanaqadir ID kirib kelsan, ya'ni o'sha ID ni birinchi console logga chiqarib ko'ramiz. console.log ID. Endi Pastda biz for cycle'da aylanıp çıkan edik. Mana bu yerda delete kısmı var. Yani küçükçe click event bo'lganda delete user degan funksiya ishlasin va unga men nimani berib yuboraman? Yuqoridan kelayotgan userni ID'sini. Hop. Yani qaysi buttonga bosilsa, o'sha userni ID'si to'g'ridan-to'g'ri bizga kirib keladi. Qayerga? Funksiyaga. Bu yerda yuqorida ko'rishimiz mumkin, funksiyaga parametr sifatida ID bo'lsa, endi argument sifatida unga userni ID'sini beryapman. Qaysi user? Mana bu for cycle'da user aylanganda usersni har bitta user ID'si bu yerga kelib tushadi. Qaysi buttonga bosilganda. Hop. Yuqoriga chiqsak, mana konsolga ID'ni chiqardik. Endi tekshirib ko'ramiz. Inspect qilaman. Hop. Bu yerda ozgina to'g'ri olamiz buni. Hop, A51 bo'lib qoldi. iPhone, hop. Mana. Shu ko'rinishda bo'lsin. Endi mana bu yerda konsolga chiqarganimda user qo'shyapman. Add user qildim, mana bitta user qo'shildi. Ikkinchisi va uchinchisi. Endi qaysi bir delete buttonga bo'lsa, o'sha user ID'si menga kelyapti. Ko'rishimiz mumkin. Ha. Hop. Delete qildim mana. O'sha user ID'si kelyapti. O'sha user ID'si kelyapti. Endi o'sha userni biz o'chirib tashlasak bo'ladi. Oddiygina users nuqta value bor. Users ni o'zgartirib qo'yamiz barobar. Users nuqta value'ni filter qilaman. Nima deyman? Bu yerdan qanaqadir user kirib kelsa, userni ID'si teng bo'lmasin kirib kelayotgan ID'ga. Endi ishlatib ko'rsak qaytadan user qo'shdim, add qildim, delete qilsam mana uchib ketyapti. Ya'ni filter metodi yana array qaytaradi bizga. Hozir ko'rishimiz mumkin. Filter metodi qanaqa ishlashi ko'rsaman. Ekmas kabi oldida kirib kelgan bu metod ham. Mana. Ko'rishimiz mumkin. Delete. Mana uchib ketdi. Hop. Nima bo'lyapti? Users value'si, ya'ni arrayni o'zgartiryapman. Users value filter degan metoddan chaqiryapman arrayni. User parametr sifatida yuzib kelsa, userni ID'si teng bo'lmagan ID'ga. Ya'ni o'sha ID'li userni tashlab yuborib, qaysi ID'ga bosilayotgan bo'lsa, o'sha ID'li userni tashlab yuborib, qolganini array sifatida qaytarib beradi bizga filter metodi. Qaysiga click eventi bo'lsa, o'sha ID'siga teng bo'lmagan boshqa userlarni yangi array qilib bizga qaytarib yuboradi. Ko'rishimiz mumkin. Mana
200'dür. Ana. Ana koç yaptı. Video yoz yaptı. Delete user. Boldu. Hop. Get. No users. Boldu. Hop endi nima qilamiz? Hozircha userlar soni 0 bo'lgani uchun mana bu yerda 0 raqami turibdi. Endi update user logikasini birgalikda qilib ko'ramiz. Constanta, yo'q, bu faqat funksiya yozaylik. Update user deyman. Constanta, yoki bo'lmasa u degan funksiya ochib qo'ysak bo'ladi. Function deyman. Update user deyman. Hop. Bu yerga ham qaysi yuzini ID'si ga klik bosayotgan bo'lsa, o'sha yuzini ID'sini ushlab olishimiz kerak. ID'sini chiqaramiz. Mana bu yerga atroqqa tushsak, update'ga klik bo'lganda nima deyman? Update user degan funksiya ishlasin va unga qaysi yuzini update qilish kerak, shuning uchun uni ID'sini berib yuborish kerak. Endi o'sha ID'ni konsolga chiqardik, ko'ramiz qaysi user buttonga bosilsa o'sha user ID'si bizga kelishi kerak. Yuqoriga chiqamiz. Hop. Yana div bloklovchi olishimiz kerak. Hop, nimadir yozamiz. Et user qildim, update'ni bossam mana ID'si kelyapti. Mana hop, 2 keldi. Add qildim. Mana uchinchisi ham hamma user qaysi userga bosayotgan bo'lsa, o'sha ID kelyapti bizga. Xo'p. Endi update qilish uchun qanaqa logika ishlatamiz? Xo'p. Birinchi o'sha userni topib olamiz. Constanta find user deyman. Barobar users nuqta value'ni JavaScript find degan metod bor. Nima deyman? Xo'p, parametr sifatida user kelsa, o'sha userning ID'si teng bo'lsa, parametr sifatida kirib kelayotgan ID'ga. Endi console nuqta xo'p, o'sha find userni chiqarib ko'ramiz. Ya'ni find metodi yordamida qaysi userning ID'si kelayotgan bo'lsa, o'sha userning ma'lumotlarini biz ekranga chiqarishimiz kerak. Hop. Mana. Hop, update bo'lsam, mana ma'lumotlar kelyapti 2 1. Yaxshi, to'g'ri chiqyapti bizda. Add user'ni basaman. Hop, 3-chi user bu ham keldi. Yaxshi. Hop. Endi hop. Ma'lumotlar keldi. Endi nima qilamiz? Update user o'sha ma'lumotlarni biz yana inputni ichiga joylab qo'yishimiz kerak. Hop. Nima deyman? Yuqorida biz inputda ma'lumotlarni name, username, job. Endi name nuqta value'siga barobar find user o'sha userni ma'lumotlarini chiqarib qo'yishimiz kerak. Find userni ichidagi name bo'ladi. Hop. Name bor, undan keyin adashmasam username bor. User name nuqta value'siga find userni ichidagi username deb yuboramiz. Obyektda kelyapti va jobni qiymatiga find userni ichidagi jobni berib yuboramiz. Yaxshi. Endi tekshirib ko'ramiz qani o'sha qaysi userga update bosilganda uni ma'lumotlari inputga chiqib qolishi kerak edi. Mana. Add user ishladi. Hop, mana ishladi. Update qilaman. Hop. Mana bizda update ishlayapti. Ya'ni qaysi userni
Update'ini bozsam, uça yürüdüm malumatları input geçip folyat koyacağımız mümkün. Olmasa indi, update kılışı olup yazmak, görüp çıksa iki olardı. Hop, bu üçün nümaklarımız. Video göz yaptı. Burada uzgar uçu, o çaman, yukarıdan, yine. Let is user update var. Refke boşta kıymatıya false verip bitemem. Gen letke user update id verip bitemem. Refke boşta null dursun. User update id. Bu nümege gerek hazır bulalımız. Mabodo işe update button basılsa mana bular true bo'lib qolishi kerak. Is user updates. Is user updates. Is user updates ni valyusi true bo'lishi kerak. Is user updates. Is user. User updates ID ham bormi-da yuqorida. Boroq. User updates ID ekan. Uzr. User updates ID barobar qaysi user update bo'lsa o'sha find userni ID'sini berib yuborishimiz kerak. Endi xo'p. Nima qilamiz? Agar mabodo foydalanuvchi update user, ya'ni update buttonni bosganda mana bular true natijaga aylanadi, to'g'ridan-to'g'ri. Aks holda false bo'ladi. Xo'p. Endi nima qilaman? Agar if deyman is user user is user updates ni valyusi nimaga teng bo'lsa rost bo'lsa deyman nima bo'lsin qolgan else ga tashlab qo'ysak bo'ladi hozircha mana buni else ga tashlab qo'yamiz. Add qilishdan oldin tekshirib ketamiz. True bo'lsa, endi yuqorida bizda ID bor, o'sha user ID'sini ham olib oldik, null bo'lmaydi. Yerda ham find updated update user degan barobar users nuqta valyusini find qildiman. Nima deyman? User kelsa, endi o'sha userni ID'si teng bo'lsa user updates ID ga. Chunki agar update tugmasi bosilgan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri user updates ID ni ID'sini ham olib olamiz u yerda pastda. Mana bu yerda update tugiga aytganman, userni ID'sini berib olganman. Ya'ni update button bosilganda men is user update true bo'lib qoladi va update user ID ham find user ID'siga teng bo'ladi. Add qilayotganda mobilda bosilgan bo'lsa, o'shani ma'lumotlarini o'zgartirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Find updates user topdik. Endi console.log find updates user'ni chiqarib ko'ramiz. Xo'p. Yana dev tool'ni ochib olamiz. Console oynasini. Xo'p. Mana ma'lumot qo'shdik. Xo'p. Update bo'lsa mana kelyapti. Update bo'lsaman, mana keldi. Add user bo'lsam, mana o'sha user ma'lumotlari menga kelyapti. Ko'rishimiz mumkin. Update bosganimda, keyin add qilganimda o'sha user ma'lumotlari o'zgarib qolishi kerak. Tushunarli bo'ldi menimcha. Endi nima qilaman? Find updated userni topaman. Endi o'shani ma'lumotlarini biz o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Nima bo'ladi? Find updated userni name barobar nimaga teng bo'lsa inputda yangilangan ma'lumotga name ning valyusiga find updated userni username
beraber username'nin value'si. Çünkü bunlar reaktif sorulanda her sefer input'teki uzgargende bunlar tam yangilanıp duradı. Find update user'de job'ı beraber job'de value'si getirin %. Ve ne maklamız ahırda bana bu ikilasını yana ham ne maklışımız gerek is user updated is user updated value'sini yana null qilib qo'yaman. User updated id'ni value'sini is user updated value'si false qilish kerak. False qilganmiz ve updated user id'ni value'sini yana null qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Va oxirida yana inputlarni tozalab yuborishimiz kerak. Mana bu yerda. Bu yerga tashlab qo'yaman. Ya'ni user'ni ma'lumotlari o'zgargandan keyin buni ham tozalab qo'yamiz. Xo'p, bo'lmasa ishlatib ko'ramiz. Er npm run deb qo'yaylik. Ishga tushdi. Endi hop. Mana nimadir yozamiz. Oh, add user qildim, update bosdim va qaytadan qo'shsam. Hop, yana update bosaman. Bizda xatolik bor. On couch type error cannot create property value on number. Hop. Xatolik bor. Hop, qayerda xatolik? Hozir ko'ramiz. Name ga name value, username ga username value, job'ga job value. Hop, name'de username job'de value'sini null kıldık. Delete user, keyin update user. Ha, user updates id'ni value'si hop geçti de. Burada, şu için bizge hatalık verdi. User updates the value'si ge find user'ni bir gibi oramız. User updates id. Yukarıda da uçkanımız. User updates id. Mana. Burada user update ID value'si ge find user ID'sini verir bir bağlayık. Tokaytına şart kuramız. Add kıldım. Update kısam. Mesela. Hop. Name. Uncouch title. Cannot set property of undefined setting name. Add view 16.27. 16.27 katorda. 16-chi qator. Hop, nima muammo? Hop, find update. Hop, find update user, find update. Find update user the name, name value-siga teng bo'lsin. Find update user the username, username value-siga. Find update user the job, job the value-siga teng bo'lsin. Bu yerda muammo bo'lmasligi kerak. Is user updated value is false. User updated id ni value is ham null ga teng bo'lishi kerak. Hop. Nimaga xato bo'lyapti bu yerda? Cannot set property of undefined setting name. Add user. Ko'ramiz. Nimada xato bo'lyapti? Find update user. User's value find user'ni topdi. Mana buni komentariyga qo'yib turaylik. Console.log find update user'ni chaqirsak. Add qildim, update'ni bosdim, buni bossam.
Ha, bundan undefined etkili yaptım. User update ID. Ha, bana bir yerde onu value'su buluş gerek. Value'su. Bu oldu. Hop. Çünkü ID'nin value'sunu olamış bana. Update bastım, add kısam, endi malumotla kirli. Bu oldu. Hop. Endi. Bularını doğru koyamız. Hamasını doğru koyamız. Endi işletip dursak. Hop. Malumot koştum kana kadar. Add user kıldım, update kıldım. Bunu numaragada uzgattırdım ve add kısam. Bana uzgarı kol yaptı. Yani update kılama bunu mesela böbürge uzgattır koysam bana uzgardı malumot. Endi. Add user kısam bana menge hiç nasıl koşmasa ham. Kusun nasıl ham push bit yaptı. Bunu ham olduğunu koyamız. Hop. Mabodo değil mi? Mabodo. Ne mi değil mi? Name the values. Name the nokta values. Barobar posto string ya tingu se. Yok ki. User name de. User. Name the nokta. Values barobar. Posto string ya tingu se. Yok ki job de nokta values posto string ya tingu se. Nima deyman? Alertga iltimos. Iltimos. Inputlarni to'ldiring. To'ldiring degan yozuv chiqqan va chunki nolni qaytarib yuborsak ham bo'ladi. Va mana bu yerda else if bo'lsa ham bo'ladi. Bo'ldi. Hop. Aytib bo'lsaman, iltimos inputlarni to'ldiring, masalan, qanaqadir ikkita input to'ldirsam ham, mana bo'lmasa inputlarni to'ldiring dedi. Va buni to'ldirgandan keyin keyin ma'lumot qo'shilyapti. Va biror nimalarni qo'shsak, hop, buni ham qo'shaman, add user qilsam, mana qo'shilyapti. Hop. Mana add user. Mana ko'rishimiz mumkin. Hop, update bosaman, buni aa o'zgartirib qo'yaman, buni BBBB bunu SSS et user masa ben user malumda uzgar bunu mesela Toji Boyev yine mala yazamaz mesela bunu yıkan mala yazıp et user kısak bana malumdaları uzgar kol demek görüşümüz mümkün uçur yapmaz malumda uzgartışımız mümkün userler sonu var bizde en de maklışımız gerek yani bizde crude up to'liq bajarildi. Create, read, update, delete. Barcha qismlar ishlayapti. Ko'rishimiz mumkin, hammasini Vue 3.js da yaratyapmiz. Mana endi nima qilamiz? Masalan, yana shunaqa narsa qilishimiz kerak. Masalan, update ni bosganimda mana bu add user ham update ga o'zgarib qolish kerak. Update user ga. Xo'p, bu uchun yana bitta funksiya yozaman. Constantda function deyman. Nima deyman? Is user updated or user updated or add the funksiya bo'lsa constant funksiyaning nomi barobar va error function qo'rsak ham bo'ladi buni chiqsi yo'q nima deyman if deyman mana bu yerga yuqoriga chiqsak is user updated if deyman is user updated nuqta values barobar nimaga teng bo'lsa false ga teng bo'lsa nima deyman return stringda h user bo'lsin else aks holda aks holda is user updated value true ga teng bo'lsa button da ichidagi text ham return update user ga o'zgarib qolsin deyman update user deyman
va mana bu yerga button ichiga mana bu funksiyani chaqirib qo'ysak bo'ladi. User updates or add. Button qani shunchaki string qaytyapti. Hop, add joy add user. Hop, mana bu yerga shunchaki mana bu funksiyani chaqirib qo'ysak bo'ladi. Ordagi user updates or add. User updates or add. Endi ishlatib ko'raman. Hop. Ha, funksiya bu. Chaqirib qo'yishimiz kerak. Hop, bo'ldi. Boshda add user turibdi mana. Ko'rishimiz mumkin. Hop, add qildim. Yana user qo'shyapman. Add qildim. Mana. Endi update ni bossam, ko'rishimiz mumkin, mana bu yerda ham button update ga o'zgarib qoldi. Keyin nimadir update qilsam, mana yana addga qaytib qoldi. Oxirgi userni update qilamiz ma'lumotlarni. Masalan, shunaqa qilib, update yana bosam e'tibor qilamiz, mana add userga qaytib qoldi. Ko'ryapmiz, logikamiz ishlayapti. Mana. Xo'p, ko'rishimiz mumkin do'stlar, anchagina loyihamizni rivojlantirib oldik, ya'ni to'liq UGS'da CRUD hamma qismlari bajarildi, create, rate, update, delete va xo'p, videomiz yozilyapti. Kelgusi darsimizda nima qilamiz? Kelgusi darsimizda userlarni, ya'ni live search qiladigan, ya'ni qaysidir userning name, username yoki jobga qarab userlarni filter qilishni birgalikda ko'rib chiqamiz. Menimcha darsimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Add user, update user mana buttonni ham o'zgaryapti. Yana update qildik. Hop, delete hamma qismi ishlayapti bizda. Ko'rishimiz mumkin. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetadi. Agar kimdadir qanaqa savollar bo'lsa, albatta kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Barcha savollarga batafsil javob berishga harakat qilaman. Albatta, ushbu video darslarimiz ko'pchilikning e'tiboriga tushish uchun o'zlaringizni likingiz va kommentariyalaringiz bilan qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Shunaqa albatta bundan keyingi darslarimiz qanaqa bo'lishi sizlarga bog'liq. Qaysi mavzu bo'yicha tushunmovchiliklar yoki biror narsa bo'lsa albatta kommentariyada qoldiring. O'sha mavzu bo'yicha video darslar qilishga harakat qilaman. Xo'p, shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetadi. E'tiboringiz uchun rahmat.